أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق رسول الله فيما قال وكما قال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi. Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgandir. U insonga bilmagan narsasini o'rgatdi. Demakki, dinimizning birinchi talabi o'qish, ya'ni ilm o'rganishlik ekan. Hadisi sharifda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ilm talab qilish har bir musulmon zimmasiga farzdir dedilar. Har bir muslim va muslimaga ilm olishlik farz. Bir kuni Basralik bir sayohatchi mashhur sahoba Ibn Abbos radhiyallohu anhuning huzurlariga kelib, dunyo muhimmi yoki ilm muhimmi deb so'radi. Shunda Ibn Abbos ilm muhimroq deb javob berdi. Bu haligi kishi: buni qanday isbotlay olasiz dedi. Ibn Abbos: dunyo fir'avnlar merosi, ilm esa payg'ambarlar merosidir. Alloh taolo dunyoni bandalarining bariga beradi, ilmni esa faqat sevgan bandalarga beradi. Dunyoni sarf qilsang tugaydi, bilimdan qanchalik foydalanma, u hech qachon tugamaydi, aksincha ortadi. Dunyo molini jamlagan kishi qiyomatda uni qayerdan olgani, qanday sarflagani haqida so'raladi. Ammo ilm olgan kishiga qiyomat kuni ilm olgani uchun ham, undan foydalangani uchun ham katta ajr beriladi deb javob berdilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu chiroyli bir suratda ilmning afzalligini tushuntirdi. Payg'ambar alayhissalom ham o'z hadislarida kim ilm talab qilish yo'liga tushsa, Alloh unga jannatning yo'lini yengillashtiradi dedilar. Shu o'rinda bir qissa keladi. Shayx al-Andalusiy nomi bilan mashhur Boqiy ibn Maxlad degan olim bor edi. Bu odam umrining 34 yilini ta'lim olish uchun sayohatga sarfladi. Va u hech qachon markabda yurmadi, balki piyoda yurdi. Imom Ahmaddan hadis o'rganish uchun Andalusiyadan Bag'dodga bordi. Ikki joy orasidagi masofa taxminan 6000 kilometrni tashkil qiladi. Shuncha masofani bosib o'tib Bag'dodga yetib keldi va u yerda Imom Ahmadning Mu'taziliylar sababli hadis rivoyat qilishdan man etilgani va uy qamog'ida o'tirganligini eshitdi. Umidini uzmay Imom Ahmadning xonadonlarini surishtirib, salomlashishga borib, uzoq yurtdan kelganini aytdi. Shunda imom: "Siz Trablusdan kelgan bo'lsangiz kerak" deb so'radilar. Boqiy aytdiki: "Yo'q, men undan ham uzoqroq joydan keldim." Imom Ahmad uning ilmga bo'lgan ishtiyoqidan mamnun bo'lib: "Sizga bajonidil ta'lim bergan bo'lar edim, lekin vaziyat shunaqa" dedi. Boqiy Imom Ahmadga shunday taklif qildi: "Unda men har kuni tilanchi qiyofasida uyingizga kelib non so'rayman. Menga bir bo'lak non berib, 2 hadis o'rgatsangiz, safarim besamar ketmaydi" dedi. Imom Ahmad uning so'zlariga qo'shildi, ammo ta'lim beriladigan joylarga bormaslikni, aks holda undan shubhalanib qolishi mumkinligini aytdi. Shunday qilib, ikkalasi bir qarorga kelishdi. Boqiy bir muhtojning kiyimini kiyib, har kuni Imom Ahmadning eshigining oldida borar, bir bo'lak non olar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning 2 hadisini yod olar edi. Boqiy Imom Ahmad uy qamog'idan chiqqunga qadar bir necha yil shu holatda ilm o'rgandi. Keyinchalik Imom Ahmadga ta'lim berishga ruxsat berilganda doim o'ng tomoniga Boqiy ibn Maxladni o'tirg'izar va shogirdlarga ibrat olishlari uchun: "Agar chinakam ilm tolibi bo'lishni istasangiz, Boqiy kabi bo'lingiz" der edi. Bugun farzandlarimizning ilmga bo'lgan muhabbati qanaqa? Bugun farzandlarimizning ustozlarga bo'lgan hurmati qanaqa? Maktabda bola so'kish eshitadi.
ota onadan fahm farosat bo'lsa ustozing bekorga so'kmaydi deydi, aytganini qil deydi. Agar ota onada fahm farosat bo'lmasa, meni bolamni hech kimni so'kishga haqqi yo'q deydi. Achchiq bo'lsa ham haqiqat, ota ona bolamni tarbiyasi qanday, maktabga vaqtida kelyaptimi, yaxshi o'qiyaptimi, to'polon qilmayaptimi deb kelmaydi. U tarafi bilan umuman ishi yo'q. Lekin bolasini so'kadigan bo'lsang yugurib keladi. Ne meni bolamni so'kasan, haqqing yo'q, boshqa maktabga olib ketib qolaman va hokazo shunga o'xshagan gaplarni aytadi. Ta'lim tarbiya yoki ustozlar bilan hech kimni ishi yo'q. Va tahqiq ta'lim ustozni hurmat qilishlikdan boshlanadi. Buning misolini biz Hazrati Jabroil hadisidan bilsak bo'ladi. Jabroil farishtaning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga inson qiyofasida kelib islom, iymon, ihson haqida so'rashi barchamizga ma'lum. Hadisda Jabroil farishta haqida u zot tizzalarini payg'ambar alayhissalomning tizzalariga tegizgan holda o'tirdilar va qo'llarini sonlariga qo'ydilar deydi. Ulamolarimiz hadisning ushbu qismida ustoz va shogird o'rtasidagi munosabat odoblari bayon etilgan deydi. Ilmga bo'lgan ishtiyoqni, o'rganishga bo'lgan ruhni qanchalik yuksak bo'lishi kerak ekanligini Muso alayhissalomdan o'rgansak bo'ladi. Bir kuni Muso alayhissalom Bani Isroil qavmiga juda ta'sirli xutba aytdilar. Shunda jamoatdan biri odamlar ichida eng bilimdoni kim deb so'radi. Shunda Muso alayhissalom men odamlarning eng bilimdoniman deb javob berdi. Alloh taolo ikki dengiz tutashgan joyda bir bandam bor, u sendan ham ilmliroqdir deb unga vahiy qildi. O'shanda Muso alayhissalom Qur'oni Karimda aytganidek, to ikki dengiz qo'shiladigan yerga yetmaguncha yoki uzoq zamonlar kezmagunimcha yurishdan to'xtamayman dedi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Hikmatli kalima xuddi mu'minning yo'qotgan narsasidek. Mu'min uni qayerdan topsa ham haqliroqdir deganlar. Shuning uchun ham ulamolarimiz din ilmlaridan boshqa ilmlarni g'ayri dinlardan ham olish mumkinligini aytishadi. Xulosa o'laroq aytamizki, yuksalish ilm bilan bo'ladi. Farzandlarimizning maktabga borishlarida befarq bo'lmaylik. Ilmga va ustozlarimizga bo'lgan hurmatga ahamiyat beraylik. Qo'limizdan kelgancha farzandlarimizning ilm olishiga sharoit yaratib beraylik.